chiqib ketadi. Ko'rsat menga, ko'rsat. Qanaqa qilganingni, qanaqa? Videoga olmang. Xo'jayinim bor. Iltimos. Rossiyada-ku. Xo'jayinim bor, baribir Xo'jayinim majbur qildi-ku shunaqa sen pul topasan deb. chiqib ketadi. Qaysi biri to'g'ri? Hammasi to'g'ri, men yolg'on gapirmayman. Bucha, bu ham to'g'rimi? Iltimos, chiqib ketadi akajon, o'tinib so'rayman sizdan. Hozir cho'milgandim. Qaytib shuni qilmayman. Menga aytaman, senga aytaman, yaxshilab. Ko'rsat qanaqa Mana qilgan. non turibdi, yolg'on gapirmayman. Qaytib shuni qilmayman. Mana non turibdi, nonga ishonsangiz, menga ishonmasangiz ham nonga ishonasiz. Eshit. Militsiyaga bermayman, kelsa ham qaytarib yuboraman. Ko'rsat. Davay. Oyog'imda tayladim, bo'ldimi? Ko'rsat qanaqa qilganingni ko'rsat. Urmaysizmi? Yo'q. Mana. Urmayman, tepmayman, so'kmayman, militsiyaga bermayman, shunda qo'yib yuboraman. Ko'rsat. Mana oyog'imdan shu daxil blogga nima qildim, bo'ldimi akajon? Qanaqa ko'rsat? Yo'q, men ko'rmadim. Yo'q, ko'rinmadi. Ko'rdingizku? Ko'ylagingni ko'tarib ko'rsatasan. Ko'ylaging joyiga qo'y, ko'ylaging ko'targanda ko'rsat. Hamma joyim loy bo'lib ketyapti. Hech narsa qilmaydi. Uzloydi-yu undan oldin. Qurib qoladi parvolda. Bo'ldimi? Qanaqa qilding? Ko'ylagingni ko'tarib ko'rsat. Ko'ylagimni nimaga ko'taraman? Qanaqa tushganimni qattan bilamiz? Mana ko'tishyapti-ku. Qanaqa? Oyog'ingdan turib qo'ysanmi? Bo'ldimi? Chiqib ketdi, iltimos o'tinib so'rayman aka. Yolg'on gapirganim bunda bo'shni hech qachon qilmayman endi. Bo'ldi. Qonga solgindi. Parvon yuz qo'llaringni yuvib ketaver bor. Hammaga assalomu alaykum jigarlarim. Kim mana shunaqa mashinalarga aldangan bo'lsa, bemalol kommentga yozamiz. Juda ham ko'p bo'lsa kerak. Chunki juda ham ko'p mana shunaqalar. Sani uyingga sehr bor, lapotkani beraman, yerda kovla, mana daraxt yonni kovla. Kovlaysiz, bu kishi esa uydan olib kelgan o'sha mashinistuvasini, o'sha sehr jodisini shunday siraz tashlaydi, oyog'iga baylab kelar ekan, ko'rdilaringmi? Oyog'iga. Ko'ylak uzun-ku, bunda oyog'iga urgandan keyin boyaga siz kovlagan joyga bu sehrcha tushib ketadi. Kimda olasizda, "Voy, mana sehring" deydi. Siz xursand bo'lasiz. Mana bir balodan saqlab qolding deb 2-3 millionlab beraverasiz. Yo'q, shunday emasmi, radnoylar? Bu videoni qilishimdan maqsad bir foydali bo'lsin, ogohlikka chaqirish uchun bu videoni qilyapman. Mana shunaqa ayollarga, mana shunaqa mashinniklarga aldanib qolmanglar. Buni ko'z yoshiga, qasam ichishlariga, mana shunaqa insonlarga umuman ishonmanglar, radnoylar. Opa-singillar, ogohlikka chaqiring, qolgan dugonangiz bo'ladimi, hamsangiz bo'ladi, og'angiz bo'ladi, mana shu videoni